Assalomu alaykum. Bizni tomosha qilayotgan aziz vatandoshlar va hamyurtlar va umuman qo'shni davlatlarimiz, bizni qo'shnilarimiz. Qardoshlar. Xullas, hozir men sizlarga Akfa Midline klinikasi haqida qisqacha o'zimni bir fikrimni aytib o'tmoqchiman. Avvalo inson betob bo'lganda qayeridir ularni bezovta qilganda albatta darhol ular qaysidir kasalxonaga, klinikaga murojaat etishadi. Va bilasizmi, eng birinchi boshqa klinikalardan ajralib turadigan jihati nimada Akfa Midline? Klinikaga o'xshamaydi o'rtoqlar. Bu yerga kelgan bemor avvalo ruhan davolanishni boshlaydi birinchi o'rinda. Va bu Meni fikrim, menimcha bemor bo'lgan insonga eng birinchi o'rinda kerakli narsa. Va bu ruhiy davolanishni juda bir me'yoriga olib chiqqan klinika deb o'ylayman. Har bir burchagiga qarasangiz, har bir poliklinikasiga kirasizmi, har bir o'sha vrachlarning oldiga kirasizmi, umuman hamshiralar siz bilan bo'lgan muomalasimi, umuman bir nima deydi, bir qandaydir dam olish maskanida dam olib ketayotganga o'xshaysiz. Bu eng asosiysi. Qolgan jihatlari albatta bu menimcha dunyo miqyosiga javob beradigan jihatlari juda ko'p. Umuman malakali shifokorlar, servis juda yuqori darajada, servisga gap bo'lishi mumkin emas. Qolaversa dam olish uchun o'zini o'sha kasalini bemorligini yengish uchun bu yerda hamma sharoit bor. Avvalo hech kim kasal bo'lmasin. Hammaga men sog'lik, sihat, salomatlik tilayman. Mamoda issiq jonimiz. Qayerdir odamni bezovta qiladigan bo'lsa, bemor olib kelishingiz mumkin. Endi to'g'ri ko'pchilik aytishi mumkin, qimmat boshqa, stoy. O'rtoqlar, stoy, to'g'risini. Hozir boshqa qovarasiz bunaqa atmosfera yo'q. To'g'risi, bir marta kelib ketinglar, o'zingizlar shunga guvoh bo'lasizlar. Bu ortiqcha gap emas, to'g'risi. Kelasizlar, ko'rasizlar, ketasizlar, stoy ekan deysizlar. Chunki boshqa yoqqa ham borasizlar, lekin bunaqa atmosfera topa olmaysizlar o'tdi. To'g'risi. Boya aytib o'tgan gapim, hammaga sihat, salomatlik, sog'lik tilayman. Akfa Midline'ga keling. Mabodo nimadir bezovta qilasizlar.